Abu Rayhon Beruniy. To'liq ismi Abu Rayhon Muhammad ibn Ahmad al-Beruniy. Qomusiy olim, mutafakkir, astronom, geograf, matematik, tarixshunos hisoblanadi. Abu Rayhon Beruniy 973 yili Xorazmning Kat shahrida tug'ilib, Urganchda tahsil oladi. Xorazmshoh Abul Abbos Mamun II saroyida to'plangan olimlar bilan birgalikda Mamun akademiyasida ijod qilgan. Xorazm Mahmud G'azanaviy tomonidan bosib olingach, Beruniy va boshqa olimlar bilan birga G'azna shahriga olib ketiladi va umrining oxirigacha shu yerda ijod qiladi. Beruniy 1048 yili G'aznada vafot etadi. Beruniy astronomiya, geografiya, matematika va tarix fanlari bo'yicha 160 dan ortiq asar yozgan. Uning qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar, Hindiston, mineralogiya, geodeziya kabi yirik asarlari shular jumlasidandir. U o'zining astronomiyaga oid asarlarida Kopernikdan qariyb 5 asr muqaddam yerning quyosh atrofida aylanishi haqidagi fikrini birinchi bo'lib ilgari surdi. Beruniy yerning dumaloq shaklda ekanligini asoslab berdi. U 1029 ta yulduzlarning koordinatalari qayd etilgan yulduzlar jadvalini hamda dunyoning geografik kartasini tuzgan. Bolaligidan juda idrokli, ancha talabchan va bilim olishga ishtiyoqi yuqori bo'lgan. 18 yoshida Beruniy Xorazm observatoriyalarida mustaqil ishlar olib borgan. 22 yoshida Bishtokir degan joyda kuzatish ishlari o'tkazib, dastlabki kichik asarlarini xuddi shu yerda yozgan. Abu Rayhon Beruniyning umri doimiy sayohat va bir shahardan boshqa shaharga ko'chib yurib, tadqiqotlar o'tkazish bilan o'tgan. Buni Beruniy yozgan quyidagi misralardan bilsak bo'ladi. Biz Abul Vafo Muhammad ibn Muhammad al-Buzjoniy bilan u Bag'dodda, men esa Xorazmda oy tutilishini kuzatish to'g'risida shartlashgan edik. Biz bu hodisani Hijriy 387 yili birgalikda kuzatdik. Milodiy 997 yilga to'g'ri keladi. Beruniy 998 yilda Kaspiy dengizining janubi sharqiy burchagida dengizdan ichkarida joylashgan Jurjon shahriga ko'chib kelgan. Jurjonda istiqomat qilgan vaqtida taxminan 1000 yillarda 27 yoshida qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar nomli birinchi yirik asarini yozib tamomlagan. 1004 yilda Beruniy Abul Abbos Mamun chaqirig'iga binoan yana vataniga qaytib kelgan. Agar Beruniyning butun umri davomida qilgan sayohatlarini sarhisob qilsak, u janubda Hindistonga, g'arbda Kaspiy dengizi sohili va Bag'dod oralig'ida sayohat qilgan. Ilmiy kuzatishlar o'tkazgan. Beruniy bir necha tillarni, jumladan qadimiy Xorazm, Fors, eski Turkiy, Sanskrit, Arab va Yunon tillarini bilgan. Beruniy Xorazmga qaytgach, Xorazmshoh Mamun olimlarini birlashtirib, Mamun akademiyasiga asos soladi. Beruniy geodeziya asarida yozishicha, Mamun akademiyasida ilmiy faoliyat olib borgan paytlarida ixtiyorida turli asboblar, jumladan diametri 3 metr keladigan va oraliq minutlarga bo'lingan kvadrant bo'lgan ekan. Ammo o'sha vaqtlardagi siyosiy vaziyat tufayli Mamun akademiyasi qisqa muddat faoliyat ko'rsatgan. Xorazm Mahmud G'azanaviy tomonidan bosib olingandan keyin Beruniy va bir qator olimlar G'azna shahriga olib ketiladi. Beruniy tez-tez Hindistonga sayohat qilgan. Beruniy Hindistonda hindlarning tarixi, fani, tili hamda madaniyatini o'rganib, o'zining mashhur Hindiston asarini yozadi. Mutaxassislarning fikricha, ushbu asar hind fani va madaniyatiga qo'yilgan haykal bo'lib, mamlakatning haqiqiy ensiklopediyasi hisoblanadi. Beruniy Hindistonda yashagan chog'ida Sanskrit tilini o'rgangan. Beruniyning Hindiston asari keng qirrali ilmiy asar bo'lib, dunyoning turli tillariga, jumladan rus, ingliz, fransuz tillariga tarjima qilingan. Ushbu asar Hindistonning 9-10 asrdagi geografiyasi, tarixi, aholisining turmushi va madaniyatiga oid nodir manba sifatida o'z ahamiyatini yo'qotmagan. 1030 yilda Mahmud G'azanaviy vafot etgandan keyin uning o'g'li Mas'ud taxtga o'tirdi. Ilm-fanga katta e'tibor bergan Mas'udning topshirig'iga binoan Beruniy o'zining shoh asari astronomiya,
va geografiya qomusi Qonunu Masudini yozgan. Sharqshunoslarning fikricha Beruniy 150 tacha asar muallifidir. Ba'zi mutaxassislar esa olim 180 tacha kitob yozgan degan fikrdalar. Beruniy yerning shar shaklida ekanini ilmiy dalillar bilan isbotlab bergan edi. Hindiston asarida olimning yozishicha quyosh ko'rinmay qolishining sababi yerning dumaloqligidadir. Olimning fikricha, agar yer yumaloq bo'lmaganda, yoz va qishda kun va tun har xil bo'lmas edi. Yerning shar shaklidan kelib chiqib, Beruniy Amerikani kashf etgan Xristofor Kolumbdan 450 yilcha oldin Hindiston asarida yozishicha, yerning choragi ma'muradir. Ma'murani g'arb va sharq tomondan Muhit okeani, ya'ni Atlantika va Tinch o'rab turibdi. Bu Muhit okeani yerning obod qismini dengizlardan narigi tomondan g'arb va sharqdan ajratib turadi. Allomaning bu fikrlari 15-asrdan boshlab avj olgan buyuk geografik kashfiyotlarning amalga oshirilishi uchun o'ziga xos poydevor bo'lgan, desak xato bo'lmaydi. Beruniy sayyoramizning shaklini aniq tasavvurini ham yaratmoqchi bo'lgan. Olim o'zining geodeziya asarida yozishicha, joylar va shaharlar uchun diametri 10 cho'zdim keladigan yarim kurra shar ishladim. Unda masofaga qarab uzunlik va kengliklarni belgilash mumkin edi. Beruniy bu shaklni nimadan yasaganini aytmagan, ammo globus yasagani aniq. Bu globus juda katta bo'lgan bo'lish kerak. Chunki u aytgan 10 cho'zdim taxminan 5 metrlarga teng keladi. Ta'kidlash kerakki, bu sharq olamidagi dastlabki bo'lishi bilan birga eng birinchi reliefli globus ham edi. Sharq ilm faniga ulkan hissa qo'shgan Beruniyning ilmiy merosi yana ilmiy tadqiqotlari uchun muhim manba bo'lib qolmoqda. Beruniyning ulkan va falsafiy merosi shubhasiz jahon fani va madaniyati xazinasiga qo'shilgan ulkan hissa bo'ldi.